Bitta kakacha bering, kakacha bering. Kakani qaydan beradi bola bo'lsa tavba qilsin. Bulbulidan deydi. Aynan. Ey bulbul. Jonim. Bermag'an qara. Ha, oyijon. Ana xotinchangga ayt. Beshikka belasin bolani. Beshik bolasi bek bola bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p, oyijon, aytaman hozir. Xotin. Eshitdim. Sumak qisadi. Yerda yotsin. Bir marta bo'lsa ham yotqizaylik. Tushundim. Ey, bolani olib chiq. Nimaga? Tuproqqa cho'miltiramiz. Enani qornidagi juni to'kiladi. Tuproqqami? Olib chiq degandan keyin olib chiq. Bekorlarda aytibdi. O'zini junini to'ksin. Infeksiya tushadi bolaga. Ha? Yaxshi. E shu bolani olib chiqaylik, ayam bekordan bekorga aytmasa kerak. Yo'q. Aya bola uxlayapti ekan, jun to'kilgan ekan-ku уже. Ha. Ha. Xotiningga ayt, pampers kiydirmasin, kichkina bo'lib qoladi. Pampers kiydirmasam, kechasi siyib qo'yadi, namiqadi, beli shamollaydi, o'pkasiga o'tib ketadi, pandemiya bo'ladi. Tushundingmi? Ey, tomog'ini tiysin, torliq yemasin, bolani ichi ketadi. Arpa badam ichyapti. Ey, o'lib ketlaring bo'lmasa. Oldin kelgan oldin ketadi. Tashlab bermasin, emizsin bolani. To'ymayapti. E, yashanglar sizlar, yashanglar. Mana yerda bola och nahor yotibdi pashsha talab. Sizlar mana yerda nimani beray, uni ber, buni ber deyapsizlar. A kelishib olib, keyin tug'inglar aya, nima qilasizlar mana bunaqa qilib tug'ib? Mana bechora ota ham sarson, sargardon bo'ldi bechora. A turing bitta emizing, yo sut bering, a qorni och qolib ketdi. Ha, ichaymi yo, ha? Issiq bu ham, ey. Bormi nimadir mana shu nam mana, onasini emsin, nam mana. Bana bana.